Buxoro viloyati ko'p tarmoqli tibbiyot markazi so'nggi rusumdagi zamonaviy sun'iy nafas olish apparatiga ega bo'ldi. Kompressor nafas olishni nazorat qiluvchi hamda monitor qismlaridan iborat bo'lgan ushbu zamonaviy texnika to'liq avtomatlashtirilgan bo'lib, bemor holatini nazorat qilish uchun alohida shifokor talab etilmaydi. Doimiy ravishda avvalgi apparatlarimiz bizga boshqarib turishimiz kerak. Har yarim soatda kasalga qarab boshqarib turardik. Bu apparatni bir marta ulanganda uzoqdan turib hamma parametrni ko'rsatib turadi. Bemorni o'zi boshqaradi, o'zi nafasi bilan ta'minlab turadi. Shu jihatidan juda afzal hisoblanadi. Tibbiyot markazidagi jonlantirish bo'limida davolanayotgan bemorlar uchun mo'ljallangan zamonaviy sun'iy nafas olish apparati Janubiy Koreyaning POSCO International korporatsiyasi hamda POSCO International tekstil korxonasi tomonidan tuhfa etildi. 저희 포스코 인터내셔널 텍스타일은 한국 포스코 그룹에서 투자한 2015 yıldan buyon korxonamiz tomonidan tashkil etib kelinayotgan aksiyalar davomida har yili ko'z kasalliklari bilan og'rigan 1000 nafar bemorlar tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, 100 nafarda murakkab operatsiyalari bepul amalga oshirildi. Bugun esa Buxorodagi tibbiyot markaziga yangi sun'iy nafas olish apparati va uning yordamchi qismlarini taqdim etganimizdan mamnunmiz. Ta'kidlash lozim, homiylik asosida sovg'a qilingan mazkur jihoz o'pka xastaligi bilan og'rigan bemorlar sog'ligini tiklashda katta ahamiyatga ega. Kompaniya tomonidan bunday zamonaviy tibbiyot uskunasi respublikamizning Farg'ona viloyatiga ham yetkazildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.